Virginiya shtatining poytaxt Washington yaqinidagi saylov uchastkasi gavjum. Saylov kuniga hali bir necha hafta bor, ammo odamlar hozirdan ovoz berishga shoshilmoqda. Saylov hududlarida uzun navbatlar hosil bo'lgan. Odamlar yuziga niqob taqqan, ijtimoiy masofa saqlamoqda. O'rtacha kutish vaqti 45 daqiqa. Albatta kutaman. Amerika demokratiyasi taqdiri hal bo'lyapti, deydi Aron ismli saylovchi. Bunchalik bo'lishini kutmagandim. Bugun ishlashim kerak, ammo hozir shu ish muhimroq. Shu bois ovoz beraman, deydi Helen ismli yana bir saylovchi. Ovoz berish uchun kelayotganlar soni rekord darajada ko'p. Fairfax saylov okrugi rahbari Gary Scott 24 yillik karyerasi davomida bunaqasini ko'rmaganini aytadi. The comparison is we had a grand total of 137,000. O'tgan saylovda 137 ming muddatdan avval ovoz berilgan edi. Bu yil allaqachon bu raqamdan o'tdik. Hozirgacha 170 ming ovoz berildi. Saylov kunigacha saylovchilarning 3dan 2 qismi allaqachon ovoz berib bo'lishini kutyapmiz, deydi u. Probably 2/3 of our voters will have either cast or received a ballot prior to election day. Ekspertlarga ko'ra, amerikaliklarning yarmi erta ovoz berishi kutilyapti. I'm projecting about 150 million odam ovoz berishini taxmin qilyapman. Bularning yarmi saylov kunidan avval ovoz beradi. Demak, 75 million odam saylovdan avval o'z ovozini berishi mumkin, deydi Florida universiteti tadqiqotchisi Michael McDonald. Bu galgi saylovda erta ovoz beruvchilarning ko'paygani koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq. Odamlar aholi gavjum joylarga borishdan o'zini olib qochmoqda. I'm just kind of worried about what might happen. Nima bo'lishi mumkinligidan xavotirdaman. Ovozim o'z vaqtida hisobga olinishini istayman. Bu yil nimanidir o'zgartira olishimdan umidvorman. 2020 yil juda og'ir keldi, deydi Laura ismli saylovchi. And been very frustrating obviously in 2020. Pandemiya tufayli ko'plab shtatlar erta ovoz berishni osonlashtirdi. Istalgan odam pochta orqali ovoz berishi mumkin. When I first started it was very difficult to vote absentee. Ilgari erta ovoz berish juda qiyin bo'lardi. Buning uchun uzrli holatlar juda cheklangan edi. Masalan, talaba yoki harbiy bo'lsangiz, safar qilayotgan bo'lsangiz, deydi Scott. Ovoz berilgandan keyin uni o'zgartirishning imkoni yo'q. Bunday talab minglab saylovchilarni erta ovoz berishdan to'xtatgani yo'q. We're living in highly polarized times in the United States. AQShda siyosat juda qutblashgan zamonda yashayapmiz. Ko'pchilik allaqachon bir qarorga kelib bo'lgan. Bir yil oldin Trampga ovoz berish qarorini bergan odamlar bor va ular bugun fikrini o'zgartirganiga ishonmayman. Ko'pchilik kimga ovoz berishni allaqachon hal qilib bo'lgan, deydi Michael McDonald. Albatta, so'nggi qarorni 3 noyabr kuni beradigan amerikaliklar ham ko'p. Poyganing so'nggi kunlarida nomzodlar bor e'tiborini ularga qaratadi, lekin saylov kunigacha erta ovoz berganlarning natijalari e'lon qilinmaydi. Erta ovoz berganlar avvaldan hisob-kitob qilinmaydi. Bu ovozlarning qanchasi demokratlarga yoki respublikachilarga berilganini saylov rasmiylari ham bilmaydi. Ya'ni ovozlar mashinada bo'ladi, lekin ularni sanash erta boshlanmaydi, deydi tadqiqotchi Wendy Underhill. Ovozlarni sanashni qachon boshlash huquqi har bir shtatning o'ziga berilgan. Ko'plab shtatlar sayloviga bir hafta qolganda byulletenlarini ochadi. Saylov o'tgandan keyin ham ko'plab joylarda erta ovozlarni sanash jarayoni bir necha kun vaqt olishi kutilyapti. Behzod Muhammadiy, Washington.